Albatta ki, shu jumladan Marshal Abdurrashid do'stim Taliban orasida ham muxolifatlar kuchayganini aytib, ular parcha-parcha bo'lgan degan fikrni bildirib, tezlikda mana shu xorijda mavozi bir hukumat tashkil etilishiga kelishishimiz zarur degan jumlalarni tilga oldi. Keling, xorijda mavozi hukumat e'lon qilaylik. Mayda chuyda gaplarni bir chetga surib, bu borada kelishuvga erishish zarur. Hukumat boshida Taliban rahbarining buyruqlariga qarshi chiqa oladigan bilimli bir shaxs bo'lishi kerak. Xorijlarni kutmasdan o'zimiz birlashib harakat qilishimiz lozim. Mavozi shavol. Yo jalovatan. Demak, mana Marshal do'stim mavoziy hukumat tuzishni pishnohod qilibdi ekan. Yig'ilishda qatnashgan boshqa rahbarlarning bu pishnohodga munosabatlar qanday bo'ldi? Endi albattaki boshqa rahbarlar oldinroq suhbat qildi, eng so'ng suhbat Marshal Abdurrashid do'stimga berilgandi. Albattaki eng uzun suhbat qilgan ishtirokchilar ham shu janob Marshal bo'ldi. Albattaki Marshal ko'proq mana shu mavoziy hukumatdan keyin o'z oralaridagi muxolifatlar borasida fikr bildirdi. Keyin bu taniqli siyosatchi Muhammad Yunus qonuni Marshalning so'zlariga aralashmoqchi bo'ldi. Uning so'zlarini kesib o'zi fikr bildirmoqchi bo'ldi. Janob qonuni ko'proq Marshal do'stimga xitoban sizning qilgan ishlaringiz, xizmatlaringiz unutilmagan, hamma uni tilga olyapti degan jumlalarni aytdi. Lekin savol javobga hech kimga vaqt berilmadi, chunki bu uzun 3-4 soat davom etgan zum uchrashuv bo'ldi. Janob qonuniyni aralashuviga to'xtalib o'tsak, demak, qaysidir ma'noda Afg'oniston muxolifati o'rtasidagi bir og'iz tanglikmi, kelishmovchilikmi sezilgan shu yig'ilishda? Albatta, endi mana shu Zoom uchrashuvdan buni sezib qoldik, chunki bular o'zlari bir fikrda bo'lmaganini aniq ko'rinib turgandi. Hatto Marshal Abdurrashid do'stim ba'zi bir shu o'z safida bo'lgan siyosatchilar hatto uning ismini tilga olishdan nan qiladi degan fikrni ham bildirdi. Hattoki biz yana ham shu yakkalik bilan harakat qilsak, hamma narsa o'zimizga bo'lsin degan gaplarni hech joyga yetishmaymiz degan jumlalarni ham o'z tiliga keltirdi. Albattaki bu hech kimdan ot tutmadi, ko'proq uning shu so'zlari ham shu Amashon Masudning shu inog'alari va uning atrofida bo'lgan shu hozir siyosat yuritib kelayotgan shaxslarga qaratilgandi. Hattoki shu Marshal Abdurrashid do'stimning shu fikrlariga qaraganda shu mardimning uzoqlashib ketayotgani ham shu dalillardan biri bo'lganini aytdi va shu sabab ham mardim bizga nima uchun ishonmaydi degan jumlalarni tilga keltirib, uni o'zi shaxsan ochiqlab berdi. Nega odamlar bizga ishonmaydi? Nega odamlar norozilik bildirishmaydi? Chunki qachon bosim ostida bo'lganda o'z oramizda kelishib oldik, lekin ozgina osudalikka erishgan payti bir-birimizga qarshi fitna tuzatdik va jang qildik. Qalbi alayya ki diga afdidi, bajani ya ki diga afdidi.